Voy, блядь, yana sanmi? Nima, sen mani kuzatib yuribsanmi? Nima deganingiz bu Yaxshi ko'rib kuzatib qolganmisan yuribsanmi? mani? E, mani boshqa ishim yo'qmi? G'alatiroqmisiz? Qayerdan Chaqirdingiz-ku bilaman? siz. O'ylama, man bilan yuradi, gaplashadi deb. Mani maqsadlarim oliy. O'ylama emas, u bo'lmaydigan narsa. U qanaqa maqsadlaringiz bor ekan, bilsak bo'ladimi o'zi? Hali Dubayga borishim kerak, ishlashim kerak, pul qilishim kerak. Dubayda Shuni ishlamoqchimisiz? Конечно. Bu yoq уже qoniqmayapsiz, bu yoqni Yo'q, puliga уже. qoniqmayapman, yo'q, Уже yo'q, sheyxlarga to'g'ri kelmaydi. endi oliy maqsad, a? Да. Qarang, mana 16 Pro Max so'radingiz, gap yo'q, Endi lekin telefonni sizga sandan olishim kerakmi? Chaqirib olaman dedingiz, 16 Pro Max olib kelib berdingiz-ku. Qani, berchi. Mana 16 Pro Max, o'sha siz xohlagandaqa qorasi. Narxlar buni? Narx 900 qilib beraman sizga. 900? Ha. O'sha to'g'ri kelmaydi. 700 beraman, olib ketaman. 700 beraman, olib ketaman. Nimani sotib olib ketasiz 700 ga? Telefoningni. 700 to'g'ri kelmaydi, hazillashyapsizmi? Чётко 16 Pro to'g'ri Max keladi. olyapsiz siz. Yo'q. Dubayga borsangiz, sheyx dodalaringiz olib beradi 17 Max sizga. 17 bor. Bu Hozirchalik. просто sovg'aga, подарка. Ha, yo'q. Ha, bo'ldi, bo'lmasa qarang, 880 beraman sizga, bo'ladimi? 880. Ha, Mayli, to'rtta narx saniki ham berdim. emas, maniki ham emas. 850 ber, olib ket, olib ketaman telefonni, bo'ladimi? Bo'ldi, 850 ga rozi bo'lasizmi? Ha, shitirdan sana. Bo'ldi. Siz sanaysiz menga, men emas. San sanaysan. Bo'ldi, rozimisiz? Xo'p, Да. 850 o'tdi. Bo'ldi.